Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugungi mavzuyimiz terida oq dog'larning paydo bo'lishi va uni davosi haqida bo'ladi. Agar kanalimizga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimizga a'zo bo'ling va like tugmachasini bosib, kommentariyada izoh qoldiring. Xalq orasida pes deya nom olgan vitiligo kasalligi qadim zamonlardan beri insoniyatga ma'lum bo'lsa-da, uning davosi hali hanuz sirligicha qolayotgan xastaliklardan biri. Terida oq dog'larning paydo bo'lib, ko'payib borishi bilan xarakterlanadigan ushbu kasallik inson salomatligidan ko'ra ko'proq uning ruhiy holatiga ta'sir ko'rsatadi. Kelib chiqish sabablari noma'lum bo'lgani bois, uni davolash ham qiyin. Kasallikning yuzaga kelishida quyidagilar sabab bo'lishi mumkin. Homiladorlik paytida homilaning gipoksiya, ya'ni kislorod va boshqa oziq moddalar yetishmasligiga chalinishi. Tug'ilish vaqtida bolaning bosh miya jarohat olishi tufayli oshqozon ichak tizimi, gijja, ikkilamchi yuqumli kasalliklar, buyrak, siydik yo'llarining yallig'lanish kabilar. O't yo'li, jigar xastaliklari, ayniqsa virusli gepatit, sariq kasalligi chalinish oqibatida infeksiya o'choqlari, angina, bodomcha bezlarining yallig'lanishi kabilar. Yosh bolalarning hazm qilish a'zolaridagi buzilishlar, maktab yoshidagi bolalarda burun halqum yo'lida yuzaga keladigan gaymarit, burun yondosh bo'shliqlardagi yallig'lanish, kariyes, tishlarning chirishi, asab tizimidagi o'zgarishlar, kuchli ruhiy zarba, uzoq vaqtgacha ruhiy tushkunlik holatiga tushish kabilar kiradi. O'spirin va o'rta yoshdagi insonlarda esa kasallikning yuzaga kelishiga endokrin tizimidagi o'zgarishlar, vaqtida ovqat yemaslik, noto'g'ri ovqatlanish natijasida gastrit, oshqozon, 12 barmoqli ichak yarasi kabi xastaliklar sababchi bo'ladi. Tanada ruh, mis yoki shu kabi moddalar yetishmovchiligi oqibatida ham yuzaga keladi. Qalqonsimon bez faoliyati izdan chiqqanda, bunda asosan bo'qoq kasalligi, boshqa endokrin kasalliklardan qandli diabet kasalligi chalinishi sababchi bo'ladi. Terida rang beruvchi melanin pigmentining yetishmasligi natijasida yuzaga keladi. Oq dog'lar odatda 10-35 yosh atrofidagi odamlarda ko'p uchrab turadi. Umuman olganda, kasallikning kelib chiqish sabablari va uning davolanish yo'li har bir bemorda turlicha. Faqat ular birlashtiruvchi narsa teridagi oq dog'larning paydo bo'lishi bo'lib hisoblanadi. Bu kasallikning davolanishi bir necha oydan 3-5 yilgacha cho'zilishi mumkin. Ba'zi bemorlar davolanishning birinchi yildanoq taslim bo'lishadi va bu kasallikning yanada rivojlanishiga sabab bo'ladi. Shuning uchun ruhiyatni tushirmaslik, davolanishni oxirgacha yetkazish lozim. Davolanishda ayniqsa parhezga rioya etish muhim rol o'ynaydi. Parhezning asosiy talabi yog'li, qovrilgan, achiq dudlangan taomlardan cheklanish, gazli, spirtli ichimliklar, muzqaymoq, pomidor kabilar, baqlajon kabi oziq-ovqatlarni iste'mol qilmaslik talab etiladi. Achinarlisi shundaki, oq dog'lari bor ayrim bemorlar tanishlarining so'ziga kirib, o'z boshimchalik bilan palapartish davolanadilar. Bunday qilish salbiy oqibatlarga olib borishi mumkin. Vitiligo bilan og'rigan bemorlar spirtli ichimliklardan saqlanishi, parhez qilishi kerak. Qovrilgan ovqat, sut, tuxum, kabob shur narsalarni iste'mol qilmasligi kerak. Oftobda uzoq vaqt bo'lishi, toblanishi lozim. Oq dog'larning rangini vaqtinchalik bilintirmaslik maqsadida kaliy permanganat eritmasi, marganovka yoki qo'ng'ir rangli suyuq upa tonal krem surtish tavsiya etiladi. Agar videorolikimiz sizga ozgina bo'lsa ham ma'lumot bergan bo'lsa, kanalimizga a'zo bo'ling, like tugmachasini bosib, kommentariyada izoh qoldiring.